Kelgan vaqtim sog'ligim yomon edi. Давление m baland edi. Oshqozonim ishlamaydi, zaradonim ishlamaydi. Xudoga shukur, hozir man yaxshiman. Mani har xil giyohlar bilan davoladilar, dorilar bilan davoladilar. Alhamdulillah, man yaxshiman. Qulog'im og'ridi, yaxshi bo'ldim. Boshim og'riydi, yaxshi bo'ldim. Oyoqlarim, hamma joyim yaxshi bo'ldi. Xudoga shukur, deyadi, shukur kishiga rahmatini. Ona, sizga savolim bu. Ha, tanam, badanim yaxtak sovuq edi. Ana shu. Issiqlik bo'lib, Xudoga shukur, endi issiqqina badanlarim ham isidi. Hamma dardlardan forig' bo'ldim. Alhamdulillah, Xudoga shukur, bera poyostonalar yaxshi ekan. Qo'llari shifo ekan. Dedi. Xudoga Xudo shukur, umringizni yaxshiman. Uzoq qilsin, iloyim. Ona, oldin xamrosh ovqat yesangiz hazm qilib bilaydingizmi? Hozir Hazm qilishga qanday edi? Xamrosh ovqat yeyolmaydim. Osh ovqat, og'ir yog'liklar yeyolmaydim. Ahvolim og'ridi, oshqozonim og'riydi. Hozir yaxshiman, Xudoga shukur, hamma narsani yeb, ichib. Hazm qilib bilibsiz. Alhamdulillah. Rahmat, muammosiz. Endi ayting, ona, nima ko'rishingiz, nuri ko'zingiz, Ko'zlarimni eshitishingiz nurlari qanday pasaydi. bo'ldi? Yuzlarimni ham davoladilar. Hozir yaxshi ko'ryapman. Yurak. Bo'ldim, Xudoga shukur. Yurishim qiyinlashaydi. Yurishlarim ham yaxshi bo'ldi. Oyoqlarim. Alhamdulillah, man yaxshiman hozir. Yuragim silab edi. Notekis, notekis urish bor edi. Xudoga shukur, yuraklarimni ham davoladilar. Nafas olishim qiyin edi. Nafas olishim ham osonlashdi, yaxshi bo'ldim. Xudoga shukur. Ancha yengilman, sog'lom bo'ldim. Yoshlar. Xudoga ming qatla shukur. Shifokorimizga ming marta rahmat Rahmat. aytaman. Sizga ham, onajon, siz bitta narsani ayting, tanangiz necha yillardan beri sovug'gan edi va u qanday ahvolda, necha qavat narsa kiyib, qanday yurydingiz? Tana badan harorati past edi. Sovuq yedim, ustimga narsam bor edi. Hozir, Xudoga shukur, davolaganlaridan keyin hozir man yaxshi. Birinchi davolash vaqtiga полный issiqlik qaytdimi tanangizga? Birinchi davolashga, Xudoga shukur, giyohlar bilan davoladilar. Qo'lim boshingizga qo'yib davolagan davrimga tanangizga issiqlik qaytganini his qildingizmi? Boshimga qo'yib, belimga qo'yib, tana badanimni haroratini ko'tardilar, issiqqina bo'ldim. Xudoga shukur, man yaxshiman.